Assalomu alaykum. Bir ikkita jiji. Onam katta jiji. Qizim kichkina jiji. Ikki orasida shu 1 yosh, 2 yosh farq bor. Ikkovi ham meni yaxshi ko'radi. Onam ko'proq, kichkina qizim ham yaxshi ko'radi. Mana ikkita jijini qorangiz mana. Bir-biridan 1 yosh, 2 yosh farq qiladi xolos. Ha, onam? Ha? Ikkovlaring meni o'pib qo'yinglarchi. O'pingchi meni. Betimni o'ping, betimni. Betimni o'pib qo'yingchi. Ana polgiragan qizingni qarasang, mo seni qizingmi? Meni qizim-da bu. Siz meni katta qizimsiz. Siz onamsiz. Bu kichkina qizim. Meni yaxshi ko'rasizmi? Hmm. Qayeringizda? Ah. Onam meni o'sha yerda yaxshi ko'radi. Onam o'sha yerda yaxshi ko'rar ekan-da meni. Sen qayerimni yaxshi ko'rasan, qizim? Shu qaymoq yegan shu.